Assalomu alaykum kanalimizning qadrli obunachilari va tasodifiy tomoshabinlar. Muhammad Sodiq Homidov kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimiz ham inshaalloh kimlargadir foydasi tegadi degan umiddamiz. Xullas, bugungi video roligimizda kompyuterni pastki burchagidagi mana rus tili, ingliz tili degan joyidagini faqat inglizcha chiqadigan qilishni o'rganamiz. Ya'ni Excel, Word dasturlari yoki shunga o'xshash dasturlarga kirib turib, nimadir yozmoqchi bo'lsangiz, yozishdan oldin buni albatta ingliz tiliga o'tkazib olasiz. Hop, kompyuter o'chirib yoqsangiz, ya'ni ruscha qoladi. Shuni kompyuter o'chirib yoqsangiz ham faqat ingliz tili qiladigan qilishni o'rganamiz. Til degan joyga kirib, nastroykaga kiramiz. Bu yerdan mana pastroqqa tushib turib, mana ingliz tilini ustiga bir marta bosamiz. Mana strelka TV'ye qarab turgan strelkani bossangiz, mana o'zi yuqoriga chiqadi. Endi bu yerdan chiqib ketamizda. Mana endi doimiy kompyuterni o'chirib yoqsangiz ham doim bu ingliz tilida turadi. Shunga o'xshash qiziqarli, foydali video roliklarni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi video rolik chiqqanda birinchi odam bo'lib xabardor bo'lasiz.